Kedas. Assalomu alaykum hammaga. Demak, va'da qilganimizdek, bugun Oltin Kabutar, ya'ni Facebook'dagi kanal orqali to'g'ridan-to'g'ri aloqaga efirga chiqyapmiz va meni yonimda tanishtirib o'tishim kerak. Ox Technologies kompaniyasi direktori Zuhriddin aka. Assalomu alaykum. Demak, bugun shaxsan o'zimga juda ham qiziq bo'ldi. Ya'ni oltinkabutar.uz saytidagi ovoz berish jarayonlari qanday ketyapti? Uni o'sha o'zimizni tilda aytganda kadr ortidagi jarayonlari qanday bo'lyapti? Qandaydir qonun qoidalariga o'zgartirishlar kiritildi. Yaqinda xabaringiz bor, ovoz berish, ya'ni SMS orqali amalga oshiriladigan bo'ldi. Bu nima sababdan bunday qarorga kelindi va bundan avval qancha ovoz to'plangan edi, bundan keyin qancha ovoz to'plandi? Umuman olganda, shu 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinda turgan nomzodlar qayerdan ovoz to'playapti va shaxsan o'zim qanday qilib shuncha ovozni to'plaganim haqida bugun ma'lumotlarni berish uchun mana shu yerga hozir to'g'ridan-to'g'ri aloqani qilishga qaror qildik. Demak, hozir jarayonlar ayni damda qanday ketyapti umuman olganda saytda, sayt ortida? Xo'sh, jarayonlar haqida aytadigan bo'lsak, juda yaxshi, juda qizg'in desak bo'ladi, lekin tan olish kerak, SMS orqali ovoz berish jarayonida SMS orqali bo'lishiga o'tgandan keyin sal sekinlashdi. Bu sekinlashganini ham yaxshi desak bo'ladi, sababi buni asl o'sha haqiqiy foydalanuvchilar qoldi. Boyagi nakrutkalar uchun to'xtadi. Demak, nakrutka bo'lgan. Nakrutka bo'lgan, albatta bo'lgan. Qanaqa bo'lishi bo'lmasligi mumkinki, qachonki IP-ga bog'langan oldingi tizimimiz IP-ga bog'langan holatda IT sohasini tushungan odam har xil veb-saytlar yoki bir botlar yoki VPN deb yo'q olib nakrutka qilishi mumkin. Bu ham erinmagan odam bo'lishi kerak o'sha soha. Masalan deylik, kimdirdi haqiqatda nima deydi, nimasi ko'p, muxlisi ko'p yoki bir uni yaxshi ko'radigan nimalari ko'p, yoki shaxsiy kanali bor, boshqa kanali bor yoki internetda o'zini kuzatuvchilari ko'p, stranichkalarida 1 millionga yaqin podpischiklarini ko'ryapmiz. Lekin shunaqa odamlar ham bo'ldiki, VPN yoki shunaqa bir tor brauzer, shunaqa brauzerlarni yopib olib erinmasdan nakrutka qilib o'tirganlar, o'ziga o'zi ovoz berganlar. Endi man eski tizimdan sal agar bu narsani vaqtimiz chegaralanmagan bo'lsa tushuntirib beraman. Eski tizimimiz qanday ishlardi? Bizga zadacha qo'yilgandi, nima deydi, mana bu Oltin Kabutar administratsiyasi tomonidan sayt sodda, oddiy bo'lishi kerak. Foydalanuvchilar uchun. Foydalanuvchilar uchun. Nimaga? Kirgan odam shundoq ovozini bersin va nima deydi, unga ko'p narsa talab qilinmasin. Biz uni o'yladik, har xil yo'nalishlar bor, har xil yo'nalishlar bor. Bu yo'nalishlardan biri avtorizatsiya. Avtorizatsiya hozir ketyapti. Yoki qaysidir nimadirga bog'lab qo'yish. Bu ham bo'lsa IP bo'ladi. IP bog'lab qo'ygan IP'ga bog'lab qo'yganimizda muammo tomoni nakrutkalar bo'lishi mumkin. Biz nima qildik? Shuning uchun har bitta yo'nalishga 5tadan IP qo'yib qo'ydik. Nima uchun? Nima uchun 5tadan IP? Shunaqa odamlar bo'ldi, mani internet kafeim bo'lsa, unda maza qilar ekanman-da, birinchi o'rinda olar ekanman-da degan savollar ham bo'ldi. Nima deydi? Lekin biz aytdik, yo'q, siz bitta internet kafeingizdan har bitta yo'nalishga 5tadan ovoz bera olasiz. Undan ko'p bera olmaysiz. Yo'g'i, unda tushunarli deb nima qilishdi. Чтобы, misol uchun, bizda ishxonamizda 18-ta pользователь kompyuterda o'zi bor. Endi agar telefonlarni qo'shadigan bo'lsangiz, 30 nechta bo'lib ketib qoladi. Endi bularni ham haqqi bor. O'sha bitta kompaniyada примерно 5 kishi как минимум o'rtacha ovoz berishi mumkin. O'sha mukofot saytiga kirishi mumkin degan fikrga kelib 5ta qilib qo'yganmiz. Endi demak, hozir gapingizni bo'laman. Shu joyda ko'pchilikda boshda bo'ldi. Masalan, ishxonamizda 30-40 ta kompyuter bo'lsa, bittasidan ovoz berilgan bo'lsa, masalan, boshqa kompyuterdan kirib ovoz bergan bo'lsa, bir 5 tadan keyin boshqalarning kompyuterida siz ovoz berib bo'lgansiz dedi. Demak, mana shu 5 taga bog'liq. To'g'ri, albatta, endi qarang. Agarda sizda statistikki IP bo'lsa, o'zgarmaydigan bo'lsa, например, nima qilasiz?
5 kompyuter, 18 kompyuterim var deyipman. 18 kompyuterimden 5 tası kırdı da en yakşı korsat olubasa, en yakşı korsat olubasa avaz verdi. Deyilik, yolovçu, yok ki zırapçı, yok ki bana zıka uğrakı. Avaz verip bugünden kim buldu, biz onu bazaya saklayımız, başka ondan bitti hem avaz kabul kımıyımız. Bu deyilik ki, 6. kompyuterimde bu adam avaz vermek için olsa, ucu, ben deyip de takdirden bir şirket doğru gelirdi. Avaz verip olayım ya. Biz onu backend taraftan cevap kaytaramız, işte siz avaz verip bugünsiz. Lekin endi masalani boshqa tarafi ham bo'ldi. Dinamik IP'lar qanaqa bo'ldi? Birikda nomzodlardan noroziliklar keldi. Ya'ni shunaqa odam bor, ovoz berishni bosyapti. U umuman ovoz bermagan, lekin siz ovoz bergansiz deb chiqyapti. Bu dinamik IP'ni muammosi bo'lib chiqdi. Nimaga? Osha dinamik IP shu yaqin oradan 5 kishi osha IP'dan kirib ovoz berib bo'lgan. Biz uni shu bloklab bo'lganmiz. İkiyen altıncı adam kırıp ağız beri olmayabdı. Hakikatta bu adam ağız vermedi. Lekin ağız beri olmaydı ham çünkü biz 5 tayet bir yapmayalımız. Şimdi umumi problemimiz de o geldi ki Uzbekistan'da şimdi Toç'un ayet olmayımın lakin 50 bin, 60 bin yakın IP var. Unikal. Unikal IP'ler. Şimdi bu IP'ler tügeyip açtı. Çünkü bizde 60 bin, 70 bin IP'den ağız beri bölüm. Fakat Uzbekistan boyunca mı yok bütün dünya? Yok bütün dünya. Şimdi münafa neresi var? Misal için deyilik ki Uzbekistan'daki tüge pol dediysen not doğru böyle. Lekin Toshkent'deki tüge pol var şu mükemmel. Toshkent'deki unikal happy'ler ne bilmeli. Vilayet'teki happy'ler kanaka, onun arşitekturası kanaka ligindeki haberim yok. Şimdi münafa neresi var bugünden keyin bizde Norozuliler kubki boşları, kublar sizler beni iskustunni to'xtatib turibsizlar, mana muxlislarim juda ham ko'p, chiqmayapman tepaga degan narsalar bo'ldi. O'shani hisobga olib, keyin biz taklif kiritishga to'g'ri keldi mukofot rahbariyatiga ovoz berish nimasini, jarayonini, ya'ni tizimini platformaga o'zgartirish kiritaylik va SMS ga o'tkazaylik. Avtorizatsiya. Endi oldin IP bo'lsa, endi unaqa emas. IP umuman daxli yo'q bu yerda. Endi faqatgina telefon nomer orqali siz bitta pользователь, ya'ni foydalanuvchi bo'lib ro'yxatdan o'tasiz. Uni siz o'zingiz bilmagan holatda, bilmagan holatda emas, endi biz uni ism, familiya so'rab o'tirmaymiz. Ya'ni iloji boricha soddalashtirganimiz nima? Kirdingiz, ovoz berishga bosasiz. Ovoz berishga bosganingizdan keyin telefon nomer sizdan so'raydi. Telefon nomeringizdan so'raymiz mumkin. Telefon nomeringizdan so'raydi. Telefon nomeringizdan например 998 90 4 366 63 78. Melik. Yozdimmi? Yo'q, to'g'ri yozdim. 94 366 63 78 deyin. To'g'ri yozdim. Ovoz berishga bosganingizdan keyin sizga kod yuboryapti. Bu kodni nima deydi? Boyaki haqiqatda shu nomer shu odamnikimi yo'qmiligini bilish uchun kod yuboramiz. Mana menga kod keldi 8742 degan. Demak 3700 raqamidan kod keladi. Faqatgina shu raqamdan. Ha, mana men ko'rsatishim mumkin hozir buni. Mana shunday qilsam ko'rasizmi? 8742 3700 dan shu to'rt ta xonalik raqam keladi. Osonroq bo'lishi uchun 42 deb nima qildik? Ovoz berishga bosamiz. Mana tepada e'tibor berayotgan bo'lsangiz, muvaffaqiyatli siz ovozingiz qabul qilindi, deyapti. Endi mana shu joyiga e'tibor berishlaringizni so'rardimki, siz hozir bizning veb-saytimizda foydalanuvchi sifatida ro'yxatdan o'tdingiz. Vaqtinchalik. Vaqtinchalik token berildi 10 daqiqaga. 10 daqiqa ichida siz bemalol endi bu ovoz berib bo'ldim, kiraman. Eng yaxshi soundtrackga kirib, xo'p menga mana Gulsanam Mamazoitova o'xsa, bunga ovoz berib bo'lganman, значит mana shu nomerimdan uchun ham nima qilmayapti. Xohlaganimni kirib ovoz berib ketaveraman. Siz aytgan o'sha vaqtinchalik saytda bo'lish, ya'ni token faqatgina bitta o'sha hozir turgan IP ga amal qiladi? Yo'q.
bu telefon nomeriga, telefon nomeriga. Ha, telefon raqamiga. Telefon raqamda hashlar biz token yozamiz. Tushunarli. Va nima dedi, 10 mingta kim biz uni o'chirib tashlaymiz. Buni bu ovoz berishga bir bosgan paytda, mana siz ovoz berib bo'ldingiz emas, siz yana boyaki ovoz berish nimasi chiqadi sizlarga? Telefon nomer, boshqa nomerni kiritishingiz mumkin, xohlasangiz shu nomerni kiritib yana qaytadan SMS olishingiz mumkin. Mana shu tizimga o'tganimizdan so'ng ovozlar soni keskin kamaydi, lekin bu filtrlandi desak bo'ladi. Qanaqa filtrlandi? Haqiqiy foydalanuvchilar qoldi. Buni eng asosiy narsalardan biri nakrutkadan qutuldik. Nakrutkadan qutuldik. Suniy ravishda, ya'ni ovozlar ko'paytirish. Ya'ni suniy ravishda ovozlarni ko'paytirish yoki boyagiday e'tirozlar, men nimaga menga ovoz berib bo'ldingiz degan e'tirozlardan endi xudo xolisa mana bo'lmayapti. Bir necha kundan beri kuzatib boryapmiz. Umuman statistika beradigan bo'lsam, shu paytgacha hozirman, hozirgi bo'lgan vaqtgacha berishim mumkin. Statistikada o'chishdan avval kerakdi, bir texnik holat o'zimiz oltin kabutarga kirib tekshirib olsak, ovoz qanaqa eshitilyapti, to'g'ridan to'g'ri eshitilyapti. Chunki buni ushbu videoni keyin saqlab qo'yamiz, bemalol keyin Instagramdagi sahifalarimizga ham joylaymiz, hamma kirib ko'rishi mumkin bo'ladi to'g'ridan to'g'ri efirni, hech qanday o'zgartirishlarsiz yozib olgan holda. Shuning uchun tekshirib olsak yaxshi bo'lardi. Demak, ovoz yaxshi. Demak, davom etsak bo'ladi bemalol. Xo'p, endi statistikaga o'tamiz. Menimcha, hozir monitorga kamerani yaqinlashtirgan ma'qul. Statistikamiz 16282 ta SMS hozir ketib bo'lgan. Buni bu yerda ko'rsatsangiz bo'ladi. Menimcha juda ham yaxshi ko'rinmasa kerak. Endi imkon borasida. Men buni keyin yana stranitsiyaga tashlab beraman. Aha, screenshot qilib tashlab bersangiz. Endi buni joy ko'p yaqin olmasangiz bo'lardi, chunki odamlar nomeri bor bu yerda. Albatta, raqamlarni ko'rsatmaymiz, lekin hamma raqam hozir bu yerda aytib o'tish mumkin, unikal, to'g'rimi? Masalan, bitta raqamni yozgandan keyin siz aytgandek 10 daqiqa amal qiladi. Undan keyin boshqa o'sha raqam bilan qaytib kirib ovoz berib bo'lmaydi, to'g'rimi? Yo'q, kirsin, kira oladi. Mumkin, lekin kiradi, lekin ovoz berib bo'ldingiz deb qizil qanotda backend aytadi. Demak, raqam allaqachon raqam ishlatib bo'lingan bo'ladi, aynan shu yo'nalishda ovoz berib bo'lingan bo'lsa. Lekin kirishga unga ruxsat beramiz, SMS yuboradi bemalol. Endi ko'pchilikda savol bo'lyapti bir narsa. Hozir shaxsan o'zim 2-3 ta odamdan eshitdim. Masalan, oldin IP orqali uni shu kanal bloklanib bo'lgan, ya'ni IP orqali ovoz berib bo'lgan 5 tadan ko'p. Lekin hozir kirib ovoz beraman desa, raqamli raqamini tergan holda siz ovoz berib bo'ldingiz degan narsa yozib chiqayotgan ekan. Bu nima bilan bog'liq bo'lishi mumkin? Balki kechni tozalash kerak yoki qanaqadir amallarni bajarish kerak. Oldin IP requestida kirgan, ovoz berib bo'lgan. Odatda u narsa chiqmasligi kerak biz uchun, chunki o'zimizdan hamma local storage iloji boricha tozalashga harakat qildik. Lekin e'lon bergan bo'lsa, berganimizda e'tibor bergan bo'lsangiz, e'londa ham yozdik. Mac kompyuterlar va Windows kompyuterlar uchun shu Shift Control Shift R yoki Command Shift R tugmasini bosib nima qilasizlar? Ya'ni kechni tozalaysizlar. Brauzerning kechini tozalash. Brauzer kechni tozalash. Agarda telefon orqali kirgan bo'lsa, endi u kechni tozalash degan narsa ani siz nastroykadan har xil telefonda har xilcha, uni men tushuntirib berishim juda ko'p vaqt ketadi. Lekin bitta narsa maslahat bera olaman. Brauzerlar soni juda ko'p. Play Market hammada bor. Agar juda ham mana shu holatdan chiqib keta olmayotgan bo'lsa, unda Play Marketdan yana bitta brauzer skachatib olib, Opera bo'lman, sanab o'tib, Opera, UC brauzer, Firefox, Google Chrome, keyin Safari bor. Juda ham ko'p brauzerlar bor. O'sha brauzerlarni skachatib olib, любой bittasini skachatib olib, o'shandan kirsa, уже top-toza bo'ladi. Yana bitta narsa telefondan, yana bitta aytib o'taman. Telefonda nastroykasida prilojeniyalar degan joy bo'ladi. Prilojeniyalarga kirib, o'sha hozirgi brauzeringizni ustiga bir bossasiz, bossangiz, uni tagida Очистить деген жой болады. Очистить-ке босқанызды ке 2 танасы чықады. Очистить данные, очистить весь кеш. Ошы ерді очистить весь кеш десеңіз,
Fakat bir tane zaten yaptı etibar vereyim şu işte bu etteki bu nasıl anlatılır gelmemizden ki. Notoru basıştı be. Yok notoru basış demez. Bu ne fakat bizde local storage'ımızda saklanan başka saytlarda hem parologini saklanan bozu bu şeylerden hem çıkıp yeter. Bu şeylerdeki ihtiyat bölüşsün etteki bu tamamen ne için yaptı de bu nasıl da notoru nasıl fikirler oluşsun niyetimiz yok. Şu nasıl ki etibar verirsin. Hoş. Unarsa bu işe şuna edip malumat verelim. Demek ovoz bezi şerefini uzgertirilgünge kadar IP'ler bu işe. Ne işte ovoz toplengeliydi bu manor geldi? Ovoz tahminen olsam. Tahminen 280 minkte 260 ili 280 minkte tahminen Camı kabul kılınge IP paytada. IP paytada. Hazır ben sizlerge ovozlar numasını makul olamam. Bu bize de 308.228 de ovozimiz bor şu paytgacha. Demek bunların içinde şu mobil rakamli, yani rakamli registrasiya orqali bo'lgan qancha? Hozir uni ajratib berishim qiyin, lekin aniq ajratib berish qiyin, lekin biz SMS-ga o'tayotgan paytimizda 270-280 ming deydi. E'tibor berayotgan bo'lsangiz kam. Mana deb 280 ming ta, ne hozir SMS-dan. Birinchidan o'z SMS-ga o'tganimizga ko'p bo'ldi. Bu bir. İkinciden, SMS'de uzun primerine ovoz verişke her bitti insandı ortaca 10 sekund kiti yaptı. Eğer güde bir çüm yediyen bu ödenürçüler diyen koşup aytaman da misal için. Biz hazır körgen bilseyiz bir 5 sekundda kıldık. Bunun için kirli için etiyerdik bu arada. Şimdi o adamlar misal için kompüterimiz telefonda bunu telefonda browser'dan çıkıp getirdi, SMS'de okuydu, kaydık kaladı 10 sekund. Olar. Bu 10 sekund ularga sal ko'plar vaqti bo'lmayotgan paytlar SMS kelyapti, ovoz bermasdan chiqib ketyapti. Patrijlar qilmayapti. Misol uchun deyman. Men SMS'lar sonini boya sizga ko'rsatdim, lekin o'shanda 9000 tami, 10000 tami unikal foydalanuvchilarim bor. Ya'ni miz bor desam to'g'ri bo'ladi. Ya'ni 9000 foydalanuvchimiz bor. Уже шунча SMS-лар эн сочун бояки адам бир нече мәрте SMS жөнөткән булышы мөмкин. Ошалар SMS-лар саны көп, ләкин файдаланучылар саны шунча. Кимдер, например, бүген кирады, авыз бермәстән чыгып китә. Кин ертәгә яна 10 минутта ки өчәде. Яна керсә яна SMS жөнәтәбез дә без. Шулай буны киргизеп алу өчен. Чөнки бу пароль логин дигән нәрсә кылмаганбыз. Endi SMS-ni ko'pchilikda hali ham shu tushunmayapti. SMS mutlaqo bepulmi yoki pullikmi degan savol tug'ilyapti. Ba'zi birlar mendan pul yechib qolyapti degan fikrlarni ham bildiryapti. Lekin SMS mutlaqo bepul, to'g'rimi? SMS mutlaqo bepul. SMS-da biz o'sha 3700 Play Mobile kompaniyasi bilan shartnoma tuzganmiz va o'sha kompaniya bizdan har bitta SMS uchun n summa bo'lganda summa yechib oladi. Demak, bu sizdan ya'ni hozir tashkilot hisobidan pul yechib oladi, lekin foydalanuvchilardan pul ketmaydi. Foydalanuvchilardan pul ketmaydi. Chunki входящий SMS faqat adashmasam 5800 da, ya'ni yoki siz klikdami yoki plastik kartangizda informatsiya kelganda qanchadan adashmasam o'shalarda faqat pullik bo'lsa kerak. Boshqa hamma входящий SMS'lar bepul. Shuning uchun adashmasam mana shunaqa. Demak, aniq hozir pul olmayapti hech kimda, buni yana eslatib o'tishimiz mumkin. Va yana ko'pchilikda hozir fikr bo'lyapti. Masalan, mana hozir ochilib turgan joy eng yaxshi ko'rsatuv nominatsiyasida markaziy studiya boshligi 1-2 kunda ovozi ancha kam edi, tan olish kerak, pastroq edi. Zirapchi birinchi o'rinda edi ko'rsatuvi. Keyinchalik zirapchi ko'rsatuvini o'sha ya'ni zirapchi ko'rsatuv emas, ya'ni telekanal, sevimli telekanal tomonidan ham turli xil fikrlar bo'ldi, Facebookda postlar bo'ldi, qandaydir sun'iy ravishda o'zgartirilyapti degan fikrlar bo'ldi. Keyinchalik mana yo'lovchi ko'rsatuvi, ya'ni Azon TV onlayn telekanalining ko'rsatuvi birinchi o'ringa chiqib ketgandan keyin yana bu yerdagi natijalar o'zgarib, markaziy studiya ikkinchi o'ringa ko'tarilib oldi. Mana birinchi kun avval, to'g'rimi? Shundan keyin ko'pchilikda Facebookda shubhali bir fikrlar paydo bo'lyapti. Ya'ni o'zini
o'zlari ya'ni Oltin Kabutarni mening yurtim hamda yoshlar telekanali tashkil etayotgani uchun o'zlarini ko'rsatuvlarni tepaga ko'tarib olishyapti yoki shunga o'xshagan fikrlar bo'lyapti. Lekin shu narsaga men oydinlik kiritib o'tishim kerak. Yo'lovchi ko'rsatuvini masalan ko'rgan bo'lsangiz kerak, juda ham ko'plab Telegram kanallarda, saytlarda yaxshilab, ya'ni qo'llab-quvvatlang degan ma'noda to'g'ri reklamasi ketyapti. Shuning uchun ham haqli ravishda birinchi o'rinda, to'g'rimi? Men o'zim juda ham ko'plab kanallarda ko'rdim. Yo'lovchi kanalini, yo'lovchi postini. Yo'q, sizga uzr, gapingizga bo'ldi. Bemalol. Joyida faktlar bo'lsa, albatta ko'rsatib ketishimiz kerak. Mana oddiy ko'p yozish shart emas. Yo'lovchi, yo'lovchi deb yozsak, mana bu yerda ko'rsangiz, mana yo'lovchi, men o'zim ham share qilganman, o'zimga yozish ko'rsatdim. Ko'rsatamiz. Demak, Facebookdagi postlar. Da. Javohirbek Tursunov yozyapti, ovoz beringlar deb. Keyin mana bu yerda Abdurahmon Abdug'afor ham yozyapti. Keyin yana mana pastda uje Timur Adhamov va Muhiddin Juma Niyazov. Ular hammasi yozib ovoz beraylik deb bu hozir o'zlaridan aytganlar. Undan tashqari Telegram kanallarda, undan tashqari har xil mana shunaqa nimalarda ijtimoiy tarmoqlarda ovoz berish uchun nimalar ketyapti. Endi siz o'zingiz ham o'zingizni nimangizni ham yuboruvdingiz, menga adashmasam. Mana ko'pchilikda mana fikr bo'lgan, hozir ko'rishimiz mumkin. Jahongir Olimov mana kanalga o'taylik, oltinkabutar.uz saytiga. Mana oltinkabutar.uz sayti. Qaysi yo'nalishda? Hozir eng yaxshi telejurnalistika nominatsiyasiga o'tamiz. Birinchi o'rinda Amirxon Umarov turibdi, ikkinchi o'rinda Davron Fayziyev, Dilfuz Ismoilova, Sarob Bahodirov, Ma'ruf Xo'ja, Jahongir Olimov. Mana ko'rishimiz mumkin, Jahongir Olimov 1435 ta. Ovoz ko'p. Buni ovoz qayerdan kelganligini, asosiy o'sha natijalarini qayerdan kelganligini aytadigan bo'lsak, ko'p joylarda yaxshi aytildi, Sevimli telekanalning o'zida ham va mana kanallarni dodasi, ya'ni ko'pchiligimiz bilgan Telegramdagi o'sha deyarli 1 milliontaga yaqin kuzatuvchisi bo'lgan kanalda mana bilmadim kim tomonidan joylangan, pulgami yoki bepul bo'lmasin bilmadik, lekin muhimi mana Oltin Kabutar tanlovining eng yaxshi telejurnalist nominatsiyasiga Zamon informatsion tahliliy dastur muharriri va boshlovchisi Jahongir Olimov nomzodi qo'yildi. Qo'llab-quvvatlang, ovoz berish uchun mana bu linkni bosing ma'nosida post joylangan va shuni orqasidan tabiiy ravishda mana shu ovozlar to'plandi deyishimiz mumkin. Hech qanday sun'iy aralashuvlarsiz. Endi meniki turibdi mana, ko'rishingiz mumkin. 1278 ta Jalol Demirzayev, mening yurtim telekanal. Bu qayerdan keldi degan savolga o'z o'rnida javobini berib ketaman. Telegramingizni ochsangiz. Telegramda mana Jalol Demirzayev o'zim, endi o'zimning shaxsiy blogim bor, hashtag mana kirishingiz mumkin. 21187 ta kuzatuvchisi bor va ushbu postni 13 ming ta odam ko'rgan, to'g'rimi? 14 ming ta. 14 ming 900 ta odam ko'rgan va shundan o'rtacha 1% o'tsak ham yoki 10% o'tsa ham, qandaydir ma'noda hisoblasak agarda 1200 ta ovoz to'planishi mumkin. Aynan mana shu yerdan men o'zim o'sha followerlarga murojaat qilganman, agar sizga ma'qul kelgan bo'lsa ijodim qo'llab-quvvatlashingiz mumkin deb. Bu shaxsan o'zimni va Jahongir Olimovni misolida. Qolgan o'sha foydalanuvchilar ham, qolgan ko'rsatuvlar ham, ijodkorlar ham xuddi shu kabi o'zlarini turli xil mahsulotlarini, o'zlarini to'g'ri ma'noda reklama qilishyapti va shuni orqasidan ovoz to'plashyapti deyishimiz mumkin. Endi boyagi mavzuga qaytamiz. O'sha markaziy studiya ko'rsatuvi eng yaxshi ko'rsatuvlar nominatsiyasida markaziy studiyada deyarli har bir ko'rsatuvning oxirida o'sha tanlov e'lon qilingandan keyin 2-3 kun o'tgandan keyin aytib borish boshlandi. Ya'ni Oltin Kabutar o'tkazilyapti. Kiring, ovoz bering nomzodlarga, agar munosib ko'rsangiz, bizni ham qo'llab-quvvatlashingiz mumkin degan murojaatlarni yo'llayapti va shuni orqasidan mana shunday bemalol ovozlar to'planyapti deyishimiz mumkin. Telegramingiz adashmasam mana shu edi. Telegramda ham mana ko'rishingiz mumkin, markaziy studiyaning rasmiy kanalida ham bizga ovoz berishingiz mumkin degan ma'noda postlar joylanyapti. Bu yerda ham 3900 ta, Instagramda 10 000 taga yaqin followerlar bor. Xullas, hamma o'zini qandaydir ma'noda ochiqchasiga ko'p joyda reklama ketyapti deyishingiz mumkin, to'g'rimi? Men nima deydi, oddiy insonlar aytib olaman. O'zim nima deydi, ko'rgan ijtimoiy tarmoqlarda ko'rgan nimalarim bu ham bo'lsa, eng yaxshi aktrisa, aktyor deganda Durdona degan qiz, hozir chiqib nima deydi,
ano direct degan aktyor. Ruslan Qurbonov bilan cho'g'on bor. Mana shu yerda juda ko'p ikkalasi, mana bu Asal Abdullayeva aktrisa bilan birga juda ko'p joylar almashdi. Poyga ketdi desak bo'ladi. Va bularni men endi programmist sifatida qarashim kerak, monitoring qildim, nima bo'lyapti? Nega bunaqa aktivni ovozlar? Bu qizda juda ko'p followerlari bor Instagramda. Va shu bilan birga bu qiz har bitta ovoz berganlardan keyin ovozlar ko'payib bergan paytda yana direktor video qo'ydirapti, rahmat sizlarga deb. Insta storyda rahmat sizlarga deb уже foydalanuvchilari bilan, o'sha muxlislari bilan suhbatlashyapti. Ularga juda qiziq. Nima deydi, yana imina bitta ovoz berdik, lekin bizga yana murojaat qilib, bizga rahmat aytyapti. Interaktiv tarzda ketyapti, xolos. Interaktiv tarzda ketyapti. Mana shunaqa nima. Keyin adashmasam, Amirxon Umarovda ham o'sha Insta stories bor, juda ko'p. Uni belgilab qo'yayotgan videolargacha, даже video instruksiya qo'yib qo'ygan ekan, bir kirganimda, shu yoqqa bosasiz, bu yoqqa bosasiz, shunda ovoz berilgan bo'lasiz deb. Shunaqa video instruksiyalarigacha tarqatishyapti. Bu endi qanchalik darajada o'zini ustida, o'sha o'zini endi tan olishimiz kerak, oltin kabutar mukofoti birinchi yili. Sinov deganda emas. Yangi mukofot, buni hamma ham bilmaydi. Men o'zim bir nechta tanishlarimga aytgan paytimda, shunaqa veb-saytimizda pul degan, shunaqa ketyapti degan paytimda, yo'q, shunaqa o'chilibdimi, yo'q bo'lib so'rashdi. Bu degani, ki, misol uchun, mana Dilnoza Kubayeva 4-chi o'rinda turibdi, lekin hammamiz sevgan aktrisamiz, to'g'rimi? Sevdotga shubhamiz yo'q. Da, lekin past. Nimaga? Chunki bu kishini, nima deydi, followerlari to'xtab qoldimi? Demak, davom etishimiz mumkin, adashmasam. Ba'zi bir texnik muammolar uchun uzr so'raymiz. Nima deydi, bularni muxlislar bilmaydi. Boshlab o'tamiz. 4-chi o'rinda hozir Dilnoza Kubayeva turibdilar. Turibdi. Nimaga 4-chi o'rinda? Istedodi juda kuchli, lekin muxlislar bilmasligi mumkin. Buni bildirish, xabardor emas. Bildirish uchun, например, ijtimoiy tarmoqda borlarmi yo'qmi bilmayman, lekin bir agar bizga yo'qman deb aytganlar, ya'ni Instagramdan yoki boshqa Instagram ijtimoiy tarmoqlardan shaxsan o'zim foydalanmayman deb bir necha marotaba aytganlar. Shuning uchun agarda o'zlari bo'lganda, balki birinchi o'rinda bo'lishlari aniq edi. Chunki bitta murojaat qilsa, kerak bo'lsa, men o'zimga ham nima deydi, ijodi yo'qadi, o'sha uchun kirib ovoz bergan bo'lardi. Bu deganiki, menga o'xshagan odam sonmaydi. Shunaqa demoqchimanki, men shu hozir Xudo xolasa mukofotimizni nimasi ikkinchi tur boshlanadi. Bu ikkinchi turda men xohlardimki, ko'proq o'sha muxlislar bilan ishlab, muxlislariga tarqatib, ularga nima deydi, o'zining iste'dodini endi qanaqa ma'noda o'zlari tushunishadi, lekin menimcha harakat qilishda yaxshi bo'ladi. Chunki jonli ovoz berish nimasi ketyapti. Xullas, qisqa qilib aytadigan bo'lsak, mana shaxsan o'zim ham birinchi-ikkinchi o'rinda turganim yo'q. Agarda qanaqadir bir mening YouTube telekanalim faqat o'z ijodkorlarini, o'zining ijod namunalarini qo'llab-quvvatlayapti desang, deganlar bo'ladigan bo'lsa, qattiq adashishadi. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, men o'zim top 5 tarixda kabida turgan bo'lardim. Lekin afsuski followerlar, ya'ni men muxlislarimiz soni shuncha ekan, endi o'zim bahonada bilib oldim. Rahmat hamma uchun, hammaga buning uchun ham tan olish kerak va aytib o'tishimiz mumkinki, agarda sun'iy ravishda o'zgartirishlar kiritiladigan bo'lsa, texnik xodimlarimizni o'zi ham tan olib, ochiqchasiga hozir aytishlari mumkin edi, chunki menga ham xuddi siz qatori, ya'ni kuzatuvchi qatori menga ham juda ham qiziq. Kim qanday qilib qancha follower to'playotgani va kecha shu bo'yicha o'zim juda ham ko'p izlandim va hattoki qiziqib juda ham ko'p saytlar bor, bilasiz, ya'ni nakrutka, qo'pol qilib aytganda o'sha sun'iy ravishda ovozlarni qo'shib, ko'paytirib, o'zgartirish pul evaziga. Shu saytlarga yozib qiziqib ko'rdim, ya'ni siz uchun o'sha yoningizga kelishdan avval ma'lumotlarga ega bo'lib olay o'zimda. O'sha bitta saytga murojaat qilganimda, ya'ni nakrutka qilib bera olasizmi, mana shu mana shu saytga kirasiz, mana bunday kirib ovoz berish kerak deb. Ular o'rganib chiqishdi va kod agarda o'sha 998, ya'ni O'zbekiston Respublikasini mobil raqami kodi bo'lganligi uchun ularni qo'ldan kelmadi bu narsa. Shu sababdanmi Rossiya nomerlari yoki xorij mamlakatlarining raqamlari
ya'ni SMSga qo'shilmagan. Faqat hozir O'zbekiston hududidagilar ovoz bera oladi. Shuning uchunmi yoki boshqa sabab bormi? Buning uchun ham bu bir. Ikkinchidan, O'zbekistonda bilasiz, telefon raqam sotib olish har birta pasportsiz berilmaydi. Bu deydi, bu sohaga juda qattiq turishadi. Bu bir. Ikkinchidan, bizda mana shunaqa nakrutka yoki nimalar shunga o'xshagan narsalarga endi точно bir naqlolmayman, qonun bilan juda qattiq qarashadi. Shuning uchun ham balkim yoki chet eldagilar O'zbekistondan nimasini imkoniyati yo'q deyishgan. Lekin men bitta narsani misol qilib aytishim mumkin. Juda ko'p Telegram kanallar bor. Bilsangiz agar 1 million, 1 million 500 ming, 1 million 200 ming, 900 ming ta odam bor. Lekin xabaringiz bo'lsa kerak, bular ko'p nima deydi, botlar. Botlar qaysiki o'sha chet el endi qaysi davlat imenni aytsam noto'g'ri bo'ladi. Bir nechta davlatlarda shunaqa juda katta-katta apparaturalar, stoldan 20 ta 30 tacha keladigan apparaturalarga sim kartalar qo'yilgan, ular avtomatlashtirib programma yozilgan, o'sha avtomatik Telegramdan kirib ro'yxatdan o'zi o'tadi. O'zi o'sha sizni kanalingizni bersangiz, pulini bersangiz qo'shadi. Nima deydi? Sun'iy nima deydi? Foydalanuvchilar sonini oshirish bilan shug'ullanishadi. Bu narsa O'zbekistonda nomeri bo'lganligi uchun o'sha Rossiya kompaniyasi ham menimcha yo'q degan, yo'q deb javob berishgan. O'sha screenshotni ham qilib olganman, hozir ko'rsatishimiz mumkin. Chunki hammasi isboti bilan bo'lishi kerak. Bu ikkinchi screenshot adashmasam, birinchisini mana mashina ko'rsatsangiz ham bo'lar ekan. Demak, mana yozganmiz va undan javob kelgan. Kod 998 O'zbekistonmi deb yozgan. Ha, O'zbekiston deyilganda, mana не сможем, ya'ni qila olmaymiz degan ma'noda kelgan. Demak, mana bu yerda yozilgan. Demak, umuman qilishning iloji yo'q desak, yo'q degan javob kelgan. Chunki agarda bular ham o'sha O'zbekiston raqamini soxtalashtirib yoki nimadir qilib bo'lsa ham, o'sha foydalanuvchilar sonini, ya'ni ovoz berishlar sonini ko'paytirib bera olganda, pulini olib qilib beraveradi, to'g'rimi? Albatta. Ularga ham faqatgina pul kerak bu saytni egalariga. Shuning uchun buni bu xabarni siz menga mana kelganingizdan keyin, mana soat 11:08 da tashlagansiz, men Yandex metrikadan bu narsani nimasini ko'rib boramanda. Monitoring qilib boraman. Monitoring qilib boraman. Statistika. Ya'ni qayerdan, qanaqa saytlardan bizga zapros kelyapti. Bizga hozir ko'rsatib beraman. Nakrutki golosovanie.ru degan mana bu saytdan nima deydi, bir necha marta nimalar bo'lgan. Nima deydi, zaproslar berib ko'rishgan. Mana saytga kiraman. Professionalniy nakrutka golosovanie konkursi zaprosi. Endi bularni reklama qilganday bo'lib qolmaydik. Qisqasi shu saytlardan kelgan. Shunaqa saytlardan qilmoqchi bo'lib ko'rishgan. Natija? Natija albatta SMS bo'lgandan keyin muvaffaqiyatsiz bo'ladi. Imkonsiz. Lekin boya aytganimda IP bo'lgan paytda uni bunaqa saytda o'zi ham kerak emas. Sal nima deydi, IT sohasida tushungan odam, IP nimaligini tushungan odam yoki Tor yoki boshqa brauzerlardan harakat qilib ko'rsa, o'sha har birta IP ga 5 tadan harakat qilib ko'rsa bo'lardi. Va o'sha mukofot ma'muriyati bizni to'g'ri tushunib, nima qilishgani uchun ham rahmat, SMS ga o'tkazishdi, keyin realida nima qildik. Endi men sizlarga hozirroq saytga bugun pasishamiz haqida informatsiya beraman. Buni ham ko'rsatish kerak, to'g'ri? Ya'ni saytga tashrif buyuruvchilar soni. Statistikamiz ko'rsatamiz. Statistikamiz mana boshida birinchi mana shu Yandex metrikani qo'yishimiz bilan 40515 ta vizitlar, ya'ni bu agar adashmayotgan bo'lsam, IP-lar soni bo'ladi. Undan keyin 57 ming taga ko'tarilgan. Ikkinchi kun, 3-chi kun 69 ming taga ko'tarilgan. Keyin 46 mingga tushyapti va sekinlik bilan 40 ming, 28 ming tushib, mana bugungi kunda 13 ming ta hozir. Kechagi? Yo'q. Bugun nolsa? Svotkaga mana bugunni ko'rsatib beraman sizga. Ya'ni bugun ertalabdan beri qancha odam kirgandi. Hozir. Mana bugun 847 ta. Bu bitta narsaga e'tibor bering. Bizda nomimiz ertalab 9 gacha vaqt oladi. 9 gacha 13 ming deydi. Mana bu siz kecha deb olamizda uni.
Demak 9 dan yangi hisob boshlanadi. Da, 9 dan yangi. Bu demak 9 dan kelgani faqat hozir 800 dan ortiq. 800 dan ortiq. Aha. Lekin tan olish kerak, SMSdan kelgan foydalanuvchilar, ya'ni saytga tashrif buyuruvchilar soni kamaygan. To'g'rimi? Mana 13 000 ta kechagi. Aha. Endi qarang, kechagi kamayishini sababini, asosiy sababini tushuntirib beraman sizga. Yandex metrika IP'ga va har bitta IP'dan bo'layotgan promotorni hisoblab boradi, to'g'rimi? Ha. Endi men o'tirib bir kunda nakrutka qilaman dedimda, bir qaysidirni ushlab oldida bir shaxs o'tirib nakrutka qilaverib, bir kunda 200 ta IP'dan kirdi. Bu deganki 200 ta plus bo'ladi-da bu yerda. Tushunyapsizmi? Mana bular kamayganligining sababi uje IP'ni hech kim nakrutka qilish uchun yoki bir shunga harakatni to'xtatishgan, chunki foydasi yo'q. Amerikadan kirsa ham, boshqa joydan kirsa ham O'zbekiston nomeri kerak. O'zbekiston nomeri bo'lmasa uje ovoz bera olmaydi. Ovoz bera olmaydi. Biz endi Rossiya yoki chet elni nomerlaridan ham ovoz berish imkoniyatini qo'shish niyatimiz niyatida bo'lganmiz. Lekin ikkita narsa bor. Bu uni mablag'ga ham kelib taqilgan birinchi navbatda. Ya'ni SMS'ni sizdan, ya'ni sizning kompaniyangizdan SMS ularning raqamiga borishi. Da. Bu bir. Ikkinchi navbatda butun dunyoda qanaqa botlar, qanaqa nimalar bor, biz uni yanada yana o'sha muammo bo'lardi. Sizga bilan yozishgan bola ham bo'ldi, imkoniyati bor deb. Qo'lida nechta bor, 100 mingta bormi, 200 mingta telefon nomeri bo'lsa, nakrutka qilib kimdirni oshirib berish muammo bo'lmay qolardi-da. O'sha narsa. Endi bu birinchi yilimiz, xudo xolasa keyingi yillarda yanada axborot xavfsizligini mana shunaqa sun'iy oshirishlarni yo'llarini, har xil yo'llarini yopish masalasini ko'rishni nima qilamiz, ishlab chiqib harakat qilamiz. Bitta narsani aytishim mumkin, manaman degan katta-katta saytlarga ham birdan nima deydi, axborot o'sha sistemalar bezopasnosti 100% darajada bo'la olmaydi. Bitta biz hurmat qilgan bir insonda bir gapi bor edi. Eng katta axborot xavfsizligi bu kompyuteringdan sitivoy kabelni sug'urib qo'yish. O'shanda senga hech kim faqat o'g'irib ketgan kompyuteringizni o'g'irlab ketmasa bo'ldi. Qisqasi o'shanda ketdi bezopasnost bo'ladi. Ya'ni boshqa bezopasnostni xohlagan odam bir nima deydi, o'rganib, o'qib, ilmini ishlatib, tanish bilishini qilib o'qisa, chunki eshik bor buziladi, bilasiz. Misol uchun deydi, oldiga qarovul qo'yib qo'yasiz, keyin buzilmaydi. Например, keyin yana boshqa joydan teshik topiladi, boshqa narsa qiladi. Bu narsa yillar davomida inshaalloh Xudo xolasa harakat qilib yana mukammallashtirishga harakat qilamiz. Demak, endi hozir bu birinchi bosqich, 15-noyabrga qadar davom etadi, to'g'rimi? Albatta, hozir bizda обратный отчёт ketyapti. 5 kun, 11 soat, 24 daqiqa qoldi. Demak, 9 nominatsiya bo'yicha ikkinchi bosqich ham o'tkaziladi. Ikkinchi bosqichda saralanadi. Endi bu yerga ovoz eng ko'p to'plagan nechtadan ovoz, nechtadan nomzod olib qolmadi? Bu nizomda keltirilgan ma'muriyat bilan yana maslahatlashiladi. Adashmasam 30 talik har bitta nominatsiyada 30 tadan oshsa, 10 tadan agarda 30 tadan kam bo'lsa, unda 5 tadan top nomzodlar olib qolinib, ularga annulirovat qilinib, ular natijalar annulirovat qilinadi. Ya'ni 0 ga tenglashtiriladi hamma ovozlar. 0 ga tenglashtiriladi. Qaytadan ovoz berish boshlanadi. Qaytadan ovoz berish boshlanadi. Bu, например, hozir 5-chi, 6-chi, agar 10 talik, top 10 talik bo'lsa, 6-chi, 7-chi o'rindagilar ham yana o'zini tepaga ko'tarish imkoniyati bor. Demak, hozir 10-chi o'rinni olib yakunlagan nominant bo'lsa ham, 30 tadan oshgan, o'sha, ya'ni nominatsiyadagi 30 tadan oshgan foydalanuvchilar, ya'ni nominantlar qatorida u unda ham imkoniyat bor, 1-chi o'rinni qo'lga kiritib ketishdi, to'g'rimi? Keyingi turda. Hammada 10 ta imkoniyat bo'ladi. E'tibor beringizlar, ya'ni mana bitta yo'nalish, mana eng yaxshi ko'rsatuv. Bu yo'qda juda ko'p 30 tadan oshgan nominantlar.
Bizdan chiqdi top 10 talik bo'ladi. Ya'ni bu yerda 6 ta va bu mening onamgacha olib qolinadigan bo'lsa, misol uchun o'zgaradi bu. Ertaga bir kunda zamon ko'tarilib ketishi mumkin. Boshqasi tushib ketishi mumkin. Deylik, bu mening onamgacha olib qolinadigan bo'lsa, bular hammasi nolga tenglashtiriladi va mana shu например, xafa bo'lish yo'q ko'rsatuv hozir 1201 ta bo'lsa, ertaga bemalol o'zini ko'tarib olishi mumkin. Demak, aziz kuzatuvchilar, aha, aytasiz. Ha, gapira olsam, yana bitta narsa aytib beringlar, agarda 30 tadan oshmasa, bu deganiki top 5 ta. Bu misol uchun deylik, 1 2 3 5 ta. O'sha kanalda Osha adashmasam milliy serialda mana shuda oshmaydi. Bularda 3 tadan oshmaydimi? Znaysh top 5 taligi o'sha mana misol uchun chegaradagi qishloq seriali. Ko'rsatamiz hozir bu narsani ham. Chegaradagi qishloq seriali nima dedi? Gacha misol uchun mana shu gacha bo'lyapti. Mana shungacha olinadi va hammasi nolga tenglashtiriladi. Jurnalist 12 000 ta, bir kami to'lmagan dunyo seriali esa 5 000 dan oshiq. Bular hammasi nolga tenglashtiriladi. Ikkinchi bosqichda. Ha, ikkinchi bosqichda. Bemalol mana begunoh seriali o'zini ko'tarib olishi mumkin. Tushunarli. Bitta narsani life hack qilib maslahat berardimki, hozir mana 5-chi o'rinda turibman. Endi 12 mingga ko'tarila olmayman. Bo'ldi, harakat qilmasak ham bo'lar ekan. Endi promote qilib o'tirmaylik, ya'ni promote deganda o'zimizni muxlislarimizga yana aytib o'tirmaylik demangizlar. Shu top 5 talikni ushlab tursangiz ham juda katta imkoniyat bor hali. Yoki mana bu eng yaxshi ko'rsatuvmi? Top 10 talikni ichida kirib olsalaringiz ham katta imkoniyat. Bu hozir, ya'ni keyingi bosqichda o'zingizni Demak, hozir shunaqangi narsa bo'lyapti. Yo'lovchi kursini o'zim ko'rdim, kecha Instagramda, Facebookda juda ham ko'p e'tirozlar bo'lyapti. Bu kursni 1-chi o'rinda olish kerak, markaziy studiyaniki bir kunda ko'payib ketdi, nimadir degan fikrlarni o'qib qoldim. Markaziy endi shu markaziy studiya ko'rsatuv efir ketgandan keyin, ya'ni 21:20 dan efir ketadi. O'shandan keyin asosan ovozlar to'planyapti efirdan keyin. Shuning uchun ko'pchilikda e'tirozlar bo'lyapti, lekin efir orqali muntazam ravishda e'lon qilinyapti. Aynan mana shu tanlov to'g'risida, ovoz berish jarayoni to'g'risida endi hozir bunaqangi bahslarga, e'tirozlarga hojat yo'q, to'g'ri? Masalan, 15 000 ta ovoz to'plangan, endi top 10 talikda qolish kafolatlanyapti deyarli, to'g'rimi? Albatta. Demak, hozir masalan, kimda kim shu top 10 talikning ichida bo'lsa yoki top 5 talikning ichida bo'lsa, agar yaxshi o'rnashib olgan bo'lsa, unaqa birinchi o'ringa intilishga hozir unaqa shart emas. Birinchi o'rinni hech narsa hal qilib bermaydi, to'g'rimi? Nima deydi? To'g'ri, shunaqa bo'lib. Bu bosqichda hech narsani hal qilib bermaydi, nechinchi o'rinligi. Faqat top 10 talik yoki top 5 talikda bo'lsa bo'ladi. Shunaqa. Deylik, misol uchun, markaziy studiya ertaga birinchi o'rinda chiqadimi, zirabcha birinchi o'ringa chiqadimi, kovrab chiqadimi, baribir annullirovat qilinadi. Nolga tenglashtiriladi ikkinchi bosqichda. Ikkinchi bosqichda qayta ovoz berishga qo'yiladi. Bu deganiki, mana 15564 ta yo'lovchiga ovoz ber. 10-chi o'rinni endi hisoblaymiz. 10-chi o'rindagi ko'rsatuv, masalan, 10 dan keyingisi 853 tagina ovoz. Endi qarang. Mana shu agarda mana shu 15564 ta ovozni xudo xohlasa, mana shu foydalanuvchilar yana shunaqa aktivlashtirilsa, ikkinchi bosqichda ham olsin. Deylik, olishi mumkin. Imkoniyati bor. Agarda o'sha foydalanuvchilar, например, aktiv bo'lmasa, mana bu markaziy studiyani foydalanuvchilar aktiv bo'lmasa, ular pastga qo'p ketib, kerak bo'lsa, bu mening onam yoki xafa bo'lish yo'q, yoki MTV Show Kids tepa ko'tarilib ketishi mumkin. Misol uchun, bu yerda hozir qanaqadir bir narsa deyish, nimadirlarga bog'lab olish yoki o'zgina bitta ko'rdik, ochko ishlash uchun ko'p deydi fikrlar, narsalar bo'lyapti. Xatoimiz xato hammada bor. Deydi, men bir narsani biz bexato ishlaymiz, nima deyman. Qanaqadir xato bo'lsa, men murojaat qilardim programmistlarga ham, muxlislarga ham, nomzodlarga ham. Bizda kanali bor, ofitsialni kanal telefon nomeri ko'rsatilgan u yerda. O'sha telefon nomer orqali murojaat qilishsin. Biz xatoimizni to'g'rilaylik, sizlar bizlarga yordam beringizlar. Biz misol uchun bir dushman kampana mukofot emasmiz, yo bir dushman davlat emasmiz, yo bir boshqa bir irqchilik degan narsa boshqa narsa yo'q bu yerda. Bu yerda o'zimizda, davlatimizda bir
mukofot e'lon qilindi va bu uchun ovoz berish jarayoni ketyapti. Xatoliklar qilmaslik uchun iloji boricha shu endi programmistlarimizda iloji boricha kuchlari yetgancha qarab turishibdi, nima deydi, yana kamchiligini to'g'rilab turishibdi. Agarda kimdir bunaqa kamchilik topsa, men iltimos qilardim. Bizdagi o'sha lichkamizda yo'q, kompaniyamizda oks.uz orqali telefon nomerlarimiz bor. Bemalol telefon qilib aytishlari mumkin. Shu yerda shuna xato qilsa, biz juda xursand bo'lardik. Balki madida bu bilan bizga katta yordam berishgan bo'lar. Bu menimcha hammamizni yuzimiz ertaga bitta mukofot qilinib, hammasi bir-birini yegan qayerda-yu, bir-birini tortishgan qayerda-yu, lekin bir-birini joyini to'ldirib, bir-biriga yordam berib, ko'tarib, haqiqatda o'sha haqiqiy yo'lovchi mana menga o'zim yo'qadi, misol uchun yo'lovchi bo'ladigan bo'lsa, yo'lovchi olishi yoki deyiladi, boshqa yo'nalishlar bo'yicha kimdir bo'lsa, o'sha olishi erishilsa, misol uchun deylik, menimcha zo'r bo'ladi. Men o'zim shaxsan o'zimga o'sha bu zakaz deb oladigan bo'lsak yoki bir zadacha deb oladigan bo'lsak, proyekt menga aytilgan payt juda xursand bo'lganman, chunki bizga katta mas'uliyat bo'lyapti. Biz oldin o'tirib ko'proq programmirovniyga naqlardik, nima deydi, e'tiborni qaratardik-da. Hozir esa onlayn jarayonlarga aralashdik. Onlayn jarayonlarmi? O'zgaruvchan. Da, o'zgaruvchan. Yana eng asosiysi xuddi bir katta bir tizimlarda qarab o'tiradi-yu, tizim to'xtab qolmasin, serverimiz yiqilmasin yoki bir narsa bo'lmasin, sun'iy bir narsalar paydo bo'lib qolmasin deb shu juda bir sijjaklik bilan deymizmi, nima shunaqa so'zimni topolmayman. Sinchkovlik bilan e'tibor berib turishimizga to'g'ri kelyapti. Komandadagi bolalarga ham aytdim, juda bir bir tekstda ketayotgandik, уже nima deydi, action qo'shildi ishimizga dedim, ular ham xursand, o'zimiz ham xursand. Shu men shunaqa iltimos qilgan bo'lardim. Demak, umumiy xulosa qilib aytadigan bo'lsak, demak, hozirgi jarayonda, ya'ni SMS ovoz berish yo'liga o'tildi. Haqiqatan ham ovoz beruvchilarning soni kamaydi. Buni o'sha nakrutkalarni bo'lmasligini deyarli 90%, 99%ga kafolatlash degani to'g'rimi? Faqatgina O'zbekiston hududidagi insonlarning ovoz berishi ham, bu ham o'sha turli xil botlarni qo'shilib ketmasligi yoki xorij mamlakatlaridagi turgan o'sha raqamlar, ya'ni botlarni aralashmasligini ta'minlash maqsadida ham shu narsa qilingan. Shuning uchun xorijlik do'stlarimiz bunaqa e'tirozlarni bildirishlari bu yerda biroz noo'rin, to'g'ri tushunishlarini so'ragan bo'lardik. Keyin endi kimlarda 10 mingta bo'lib ketgan, kimlarda 12 mingta, kimlarda 9 mingta, endi ularga yetib bo'lmaydi. Biz top 10 tarixdamiz, lekin biz ma'lum o'rinda bo'lishimiz kerak degan e'tirozlarni ham hozir bo'lishiga o'rin yo'q menimcha. Top 10 tarixda bo'lsangiz agarda, shu 30 tadan ko'p guruhlarda siz keyingi bosqichga o'tasiz. Shuning uchun bu yerdagi 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rin hech narsani hal qilib bermaydi. Balki top 10 talik yoki top 5 talikda qolganingizni o'zi katta gap. Keyingi bosqichda esa bor kuchni berib qaytadan bir yaqinlarga e'lon qilinsa, ovozlarni to'plab, ana shu yerda haqiqiy bir jarayon boshlanadi, to'g'rimi? Albatta. Ana shu yerda birinchi o'rin kimdir, kim birinchi o'rinni qo'lga kiritishi, kim ikkinchi, kim uchinchi o'rinni bo'lishi, ana shu yerda o'rin egallaydi va keyin u bosqichdan adashmasam 3 ta eng yaxshi nominantlar o'tadi, eng ko'p ovoz to'plaganlar saytdan keyingi bosqichga o'tadi va keyingi bosqich, ya'ni 3-chi bosqichda endi SMS orqali televiziyadan turli xil reklama roliklar ketadi va eng yaxshi 3 ta nominantga SMS orqali ovoz berish jarayoni ketadi va oxirida 4-chi dekabrda, ya'ni o'sha oltin kabutar taqdirlash marosimida mukofotni kim qo'lga kiritganligi e'lon qilinadi. Shuning uchun hali hammada imkoniyat bor, hali 5 kun bor saytni o'zidagi jarayonlarni tugatishga, to'g'rimi? Birinchi bosqichni o'zi tugatishga. Shuning uchun unaqa e'tirozlar bo'lmasdan qaytaga bizga shu narsalarni, biror kamchiliklarni mana sayt xodimlariga, ya'ni saytni nazorat qilib turgan Oks kompaniyasiga yoki saytni tashkiliy jihatlari bo'yicha e'tirozlar bo'lsa, o'sha mening yurtim yoki Yoshlar telekanal rahbariyatiga agar ma'lum qilsangiz, biz albatta bu narsani birgalikda o'ylab ko'rib, bartaraf qilishga harakat qilamiz. Yana bir marta aytib o'taman, bu yerda shaxsan o'zimni qandaydir
yon atrofimda sun'iy aralashuvlarni ko'rmadim. Kecha haqiqatan ham o'rganib chiqdim va yana bir marta aytaman, agarda o'zim ham sun'iy aralashuvlar, ya'ni sun'iy ravishda botlar orqali ovoz berish jarayonlariga aralashib qolgan bo'lganimda, kamida kuchli top 3 talikda yoki top 5 talikda turgan bo'lardim, o'zim ham pastroqdaman. Shuning uchun hamma qatori bugun men sizning oldingizga kelib, shaxsan o'zim tanishgim keldi. Jarayonlar, ya'ni kadr ortida qanday ketyapti? Ya'ni qandaydir bir aralashuvlar haqiqatan ham bo'layapti. SMS nimaga qilindi? Nega bunday jarayonlarga o'tirdi? Xullas, hammasi bilan tanishish uchun yoningizga keldim va tanishdim. Menimcha, kuzatuvchilarimiz ham onlayn tarzda hech qanday uzilishlarsiz, montajlarsiz hammasi bilan o'zlari ko'rib tanishib oldilar. Men qatorim, agarda biror bir savol bo'lsa, aynan mana shu hozir videoni tagida izoh yozib qoldirsa, siz ham ko'rib tanishib chiqib, keyinchalik javob berishingiz mumkin, to'g'rimi? Agarda biror bir jarayonni o'tkazib yuborgan bo'lsak, yoki men qandaydir savol bilan sizga murojaat qilmagan bo'lsam, albatta. Bemalol yozsangiz, ko'rib chiqib, mana shu post ostida savollarni yozib qoldirsangiz, javob berib borishga harakat qilishadi. Va jarayonlar, demak, hali 5 kun davom etadi. Birinchi bosqichning o'zi, keyin ikkinchi bosqich va uchinchi bosqich ham bor. Shuning ekan, aytib o'tganingizdek, o'zimizni o'zimiz qandaydir ma'noda bir targ'ib qilishda, ya'ni kuzatuvchilarimizni, muxlislarimizni jalb qilishda davom etishimiz kerak. Albatta. Shu yana bir marta aytib o'taman, hech kim hozir xafa bo'lishi kerak emas. Hali tugamadi, kichimi. Bemalol sizlarga ayta olaman. Mana zamon informatsion tahlil dasturini ham ko'rib turaman. Nima deydi? O'zlashtirildi. Yaxshi dastur. Mana pastda turibdi. Bu bularda ham hozir imkoniyat bor topinidagi kechib qolish kerak. Misol uchun deylik, harakat qilib, o'sha zamon nima deydi, dasturini juda ko'proq ko'radi. O'sha tayiga bitta flajok deydimi, nima deydi? Plashka. Plashka qo'yib, shunaqa bizda nima deydi, oltin kabutar nimasida ovoz bering, deb oltin kabutar o'zi deb nima qilsa, odam balki muxlislari kirib ovoz berishi mumkin. Bular bor. Juda ham pastdagilar ham harakat qilib top 10 talikka kirib olishsa, bular o'zini o'sha maqsadlarga erishadi. Hech qanaqa bu yerda hozir nima bo'lmayapti va yana boyagida aytaman, agar kamchiliklar bizdan bir tarafdan o'tayotgan bo'lsa, ming bor uzr so'raymiz va harakat qilamiz shu kamchilik va nimalarimizni to'g'rilab, mukammallashishga, komillikka intilishga harakat qilamiz. Rahmat, omad tilaymiz va jarayonlarni albatta qandaydir bir statistikalar bo'lsa, joylab borasiz, to'g'rimi? Qayerdan ko'rib borishlar mumkin bo'ladi statistikalarni? Telegramda Oltin Kabutar rasmiy kanali bor va Facebookda hozir to'g'ridan-to'g'ri kanal ochamiz. O'sha yerda ham statistikalarni endi qo'yib boramiz, chunki уже juda kam vaqt qoldi, 5 kun qoldi. Endi dushanba kunidan xudo xolisa statistikalarni qo'yib boramiz va 5 kun tugagandan keyin ikkinchi bosqichda e'lon qilamiz. Rahmat. Yana bir narsani ham qo'shib ketsak yaxshi bo'lardi galereyaga. Ya'ni galereyada hozir faqatgina rasmlar. Biz mening YouTube telekanali ijodkorlari shu qandaydir bir kichik box pop, ya'ni ko'chada so'rovnomalar o'tkazyapmiz va so'rovnomalar hammasi shaffof, ya'ni qanday ko'chada kim qanday javob bergan bo'lsa, hammasini boricha kesib, ya'ni qisqartirib shu so'rovnoma videosini tashkil qilyapmiz. Hozirda 9 ta video tayyorlanish ko'zda tutilgan, ya'ni har bitta nominatsiya bo'yicha. Masalan, biz boryapmiz ko'chada, mana shu nominatsiya bo'yicha, yoki eng yaxshi aktyor bo'yicha, mana qo'liga telefonni beryapmiz, planshetni. Mana shu insonlarning ichidan kimni loyiq deb topasiz? Ular o'sha og'zaki ravishda aytishadi. Men bunga ovoz beraman, foyda shu joyning o'zida o'zlarini smartfonlaridan, telefonlaridan ovoz berib ko'rishyapti. Ya'ni ularga o'rgatyapmiz videoni o'zida. Shuning uchun mana shu videolarni ham joylab boramiz, fotoalbomlarni galereyadan topishlar mumkin bo'ladi. Galereya va video degan. Video bo'limdan mana shu so'rovnomalarni topishingiz mumkin bo'ladi. Bemalol ko'rib tanishasiz. Hammasi boricha taqdim etiladi. Faqatgina MyFab ijodkorlarini nominatsiya, ya'ni ijodkorlarni, ko'rsatuvlarni ko'rmaysiz u yerda. Boshqa kanallarniki ham bor va bu ko'rsatuv mening YouTube telekanal orqali efirga uzatilyapti. Oltin kabutar kundaligi. Ajoyiblar. Demak, rahmat. Bundan omad tilaymiz va jarayonlar kuzatib borib, savollarni kutib qolamiz. Sizlardan esa albatta javoblarni, shu savollarga yechimlarni, to'g'ri tushuntirishlarni kutib qolamiz. Hammaga omad. Hammaga rahmat.